Danyang shahrida mana shunday ekstremal joyni xohlovchilar uchun manzilini tashlab qo'yamiz. Sahifamizga obuna bo'ling, do'stlaringizga borib like bosib qo'yishni unutmang. Videoda ko'p gapirmayman, videoni ko'rib o'zingiz baho bering. Shuningdek, bu yerda siz pastni mana shunday durbinlar orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ау, сені ұмыта алмаймын. Сағынсам, көре алмасам, қалай шыдаймын, қалай, қалай? Bu yerga chiqish sizga avtobus bilan chiqish xizmatlarini ichiga olgan holda 3000 4000 vonni tashkil etadi. Ұядымда ау, сені ұмыта алмаймын. Bu yerda siz 4 xil, 5 xil turdagi adrenalin bera oladigan attraksionlardan foydalanishingiz mumkin. Narxlarni esa video o'rtalarida qistirib o'tdik. Россияға кетіп қалды, мені тастап шетелдерге кетіп қалды жасымызда. Bitta kelgan hozir nima qilyapsizlar-ku? Sukalar ko'tarib. Kimdir sumkani ko'tarish kerak-ku. Мені тастап шетелдерге кетіп қалды жасымызда біраз. Shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Oxiri o'tamiz undan.